Assalomu alaykum kanalim mehmonlari va obunachilar. Bugun men sizlarga belkoviy krem tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Ko'pchilik obunachilarimning iltimoslariga ko'ra kommentariyalarda ko'p savol qoldirishadi. Qanaqa qilib tortlarni ustiga gul qo'ysak bo'ladi, o'zini ushlab turishi uchun yoki qotib turishi uchun degan savollar bilan ko'p murojaat qilishadi. Shuning uchun men sizlarga shu savolga javob sifatida belkoviy krem tayyorlab ko'rsatmoqchiman. O'zingiz mana ekranda ko'rib turibsiz, belkoviy kremni tayyorlab, gullar va har xil shakllar qo'yib ko'rsatyapman. Juda ham mazali, mayin hamda qotib turadi. Ya'ni aytmoqchiman, o'z shaklini o'zgartirmasdan o'zini ushlab turadi. Hozir sizga shuni ko'rsatib, tushuntirib hammasini o'taman. Belkoviy krem uchun men 3 ta tuxumni oqini ishlataman. 3 ta tuxumni oqi menda 120 gram bo'ldi. 120 gramga 2 barobar shakar olishimiz kerak. Demak, shakar 240 gram bo'ladi. Kerakli masalliqlar: tuxumni oqi 120 gram, 240 gram shakar, 1 chimdim vanilin, 1 choy qoshiqda limon suvi va 60 ml suv kerak bo'ladi. Kichkina qozonchaga 60 ml suvni soldim. 240 gram shakarni solib, sekin aralashtirib gazga, olovga olib boraman. Qozonchani gazga qo'yib, olovni past qilib yoqamiz. Unaqa miltillab emas, o'rtacha pastlikda sekin aralashtiramiz. Juda ham qattiq aralashtirib yuborish kerak emas. Qozonning chetlariga shakar kristallari yopishib, shira bo'lib qoladi. Shuning uchun sekin ehtiyotlik bilan aralashtiramiz. Qaynab chiqqandan keyin tuxumni oqini ko'pirtirishga o'tamiz. Mana qaynab chiqquncha biroz aralashtirib turamiz. Qaynab chiqdi, past olovda qaynab turadi. Biz esa tuxumni oqini ko'pirtiramiz. Mikser yordamida tezlik baland bo'lsin. Baland tezlik bilan tuxumni oqini ko'pirtiramiz. Yaxshilab qattiq shaklga kelgunga qadar ko'pirtiramiz. Bu paytda qozoncha qaynab turadi past olovda. Mana tuxumni oqini ko'pirtirib oldim. Mana qozonchadagi shakarni endi tekshiraman. Sovuq suvga 1-2 tomchi solib, qo'limiz bilan ushlab ko'ramiz. Mana yig'ilishi kerak. Ko'rdinglarmi, qotganini yig'ilgandan keyin demak tayyor bo'ldi. Olovni o'chiramiz. Tuxumni oqiga sharbatni solamiz va mikser yordamida aralashtiramiz. Tezlik baland bo'lishi kerak. Mana sharbatni ham quyib oldim. Endi to'xtatmasdan turib mikser yordamida 7 minut ko'pirtiramiz. Soatga qarab olamiz. Ya'ni hozir mana sharbatni solgandan keyin ushlab ko'rishingiz mumkin. Issiq, ya'ni issiqdan pastroq, iliq bo'ladi. Bu soviguncha, muzdek holatga kelgunga qadar ko'pirtiramiz. Bu bizada 7 minut vaqtimizni oladi. Hozir 1 choy qoshiqda limon suvi va 1 chimdim vanilin solamiz. Ko'pirtirishni davom ettiramiz. 1 soniyaga to'xtatdim. Limon suvi va vanilin solib olish uchun 1 soniyaga to'xtatdim. Agar sizlarning yoningizda yordamchilar bo'lsa, to'xtatmasdan yordamchilar limon suvi bilan vanilinni quyib yuborsa, siz to'xtatmasdan ko'pirtirib turishingiz kerak. Meni yonimda yordamchim bo'lmaganligi sababli 1 soniyaga to'xtatib turdim. To'xtatmasdan yana takrorlayman, 7 minut ko'pirtiramiz. Mana 7 minut ham o'tdi. Tog'orichani atroflarini tekshirib ko'rdim, sovidi. Ko'rib turibsizlar, belkoviy krem qanaqa quyi holatda, o'zini formasini, ya'ni shaklini o'zgartirmaydi. Hozir sizga nasatkaga solib quyib ko'rsataman. Shu o'rinda yana ta'kidlab o'tmoqchimanki, men sizga aytib o'tgan masalliqlar o'lchamlarini o'zgartirmasdan solsangiz, albatta belkoviy krem sizda o'xshab chiqadi. Mana ekranda ko'rib turganingizdek,
gul shakllarini beryapman, o'z shaklini o'zgartirmasdan formasini ushlab turibdi. Hamda bu krem me'daga tegmaydi, mayin, nafis, ham shaklini o'zgartirmaydi. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring, shunga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Albatta kremni tayyorlab ko'rib, menga kommentariyalarda yozib qoldiring.